Xivada mana bu Ko'sa darvoza yonida, ko'na Pushkin maktabi yonida. Bu yerda kitob do'kon bor. Egasi Yusufboy, egasi Yusufboy yana. Do'konida hamma vaja bor yana. Ko'rdingizlarmi? Shu maktabni quroli hamma vaj shu yerda bor. Yana bu Yusufboy do'konni egasi. Na shu na qog'oz na kerak bo'lsa, shu yerga kelaverasizlar. Ham desa shu yerda Nashriyot. Har kun shu pensionerlar yig'nalishadi. Yana adingiz kim edi sizni yodimda? Ha? Kamol ota. Yana Kamol ota, ha. Yana Yusufboy, yana bu Художник. Bu художник. Adingiz kim edi? Ro'zmat. Ha? Ro'zmat. Yana Ro'zmat. Hammamiz shu yerda g'iybalashib o'tiramiz. Yana bu Damasni ishonmaysizlar, 5 millioni olindi shu Damas. Yana 5 millioni olindi. Shu biza shu bekor vaqtda shu yerga kelib so'zlashib, gurunglashib ketamiz 2-3 soat. Ava, zo'r yer. Ava, shu ko'rmagan, ko'p ko'rmagan odamni shu yerda ko'raveramiz. Yaxshi, sog' bo'linglar.